Ijtimoiy hisoblash 2 fandan ma'ruza darsimizni boshlaymiz. Bugungi ma'ruzamizning mavzusi tuzlar gidrolizi. Dastlab ma'ruza rejasi bilan tanishib chiqamiz. Demak, reja birinchisi tuzlar gidrolizi, ikkinchisi kuchli asos va kuchli kislotadan hosil bo'lgan tuzlarning gidrolizi, uchinchisi kuchsiz asos va kuchli kislotadan hosil bo'lgan tuzlarning gidrolizi, to'rtinchisi kuchli asos va kuchsiz kislotadan hosil bo'lgan tuzlarning gidrolizi, beshinchisi kuchsiz asos va kuchsiz kislotadan hosil bo'lgan tuzlarning gidrolizi, oltinchisi gidrolizlanish darajasi va gidrolizlanish konstantasi. Xo'p, tuzlar gidrolizi nimaga aytiladi? Tuzning suvda dissotsiyalanish natijasida hosil bo'lgan kation va anionlarning suv bilan ta'sirlashuvi natijasida kuchsiz elektrolit hosil bo'lib, eritma pH'ini o'zgartirish jarayoniga tuzlar gidrolizi deyiladi. Tuzlar gidrolizi tuzning qanday elektrolitlardan, qanday kation va aniondan hosil bo'lganligiga qarab biz bilamizki, elektrolitlar kuchli elektrolitlar bor, kuchsiz elektrolitlar bor. Kuchli elektrolitlarga asoslardan, demak, ishqoriy metallarning va ishqoriy yer metallarining gidroksidlari misol bo'ladi. Kuchli kislotalarga perxlorat kislota, nitrat kislota, sulfat kislota, yodid, bromid, xlorid kislotalar va permanganat kislotalar misol bo'ladi. Tuz tarkibidagi kation va anion kuchli yoki kuchsizligiga qarab tuzlar 4 guruhga bo'linadi. Birinchisi kuchli asos va kuchli kislotadan hosil bo'lgan tuzlar. Bunday tuzlar eritma muhiti neytral bo'ladi, pH 7 ga teng bo'ladi. Bunday tuzlar gidrolizga uchramaydi. Chunki biz yuqorida aytdikki, gidroliz deb tuz ionlarining suvni kation va anioni bilan ta'sirlashish natijasida kuchsiz elektrolit hosil qilish jarayoniga gidroliz dedik. Bu yerda asos ham, kislota ham kuchli bo'lganligi uchun bunday tuzlar gidrolizga uchramaydi. Ikkinchisi kuchsiz asos va kuchli kislotadan hosil bo'lgan tuzlar gidrolizga uchraydi. Kation bo'yicha gidrolizga uchraydi. Sababi bu yerda kation kuchsiz bo'lib, u kuchsiz elektrolit hosil qiladi. Kislota kuchli bo'lganligi uchun eritmada vodorod kationlari qoladi va eritma muhiti kislotali muhitda bo'ladi. Bunga misol sifatida ammoniy xlorid tuzining gidrolizini ko'rishimiz mumkin. Ammoniy gidroksid kuchsiz elektrolit, xlorid kislota kuchli elektrolit. Shuning uchun bu tuzimiz kuchsiz asos va kuchli kislotadan hosil bo'lgan tuzlarga misol bo'ladi. Bu yerda ammoniy kationi suvning gidroksil anionini o'ziga biriktirib olib, ammoniy gidroksid hosil qiladi va suvning vodorod kationi eritmada qoladi. Vodorod kation eritmada qolganligi uchun, demak, eritma muhiti kislotali bo'ladi, pH 7 dan kichkina bo'ladi. Gidroliz kuchsiz elektrolit desa, tuzning kation qismi hosil qilyapti. Shuning uchun bu gidroliz kation hisobiga uchraydigan gidroliz hisoblanadi va qisman gidroliz deyiladi. Agar kuchsiz asos ko'p kislotali bo'lsa, gidroliz bosqichli boradi. Masalan, alyuminiy xlorid misolida ko'radigan bo'lsak, bu yerda alyuminiy kuchsiz 3 negizli, 3 bosqichda boradi. Birinchi bosqichda alyuminiy gidroksilxlorid, ikkinchi bosqichda mana bu yerda ko'rinib turibdi alyuminiy digidroksilxlorid, uchinchi bosqichda esa alyuminiy gidroksid hosil qiladi. Birinchi bosqichdan ikkinchi bosqichga, undan uchinchi bosqichga o'tgan sari eritmada vodorod kationlari konsentratsiyasi oshib boradi o'ng tarafda. Shuni hisobiga muvozanat chapga siljidagina ikkinchi, uchinchi bosqichlar borishi qiyinlashib boradi. Shuning uchun ikkinchi, uchinchi bosqichlar suyultirilgan eritmalarda yoki kuchli qizdirilish natijasida boradi. Uchinchi holatda kuchli asos va kuchsiz kislotadan hosil bo'lgan tuzlar. Bu yerda kislota kuchsiz bo'lganligi uchun u kuchsiz elektrolit hosil qiladi. Shuning uchun bunday tuzlar anion bo'yicha gidrolizga uchraydi va qisman gidroliz deyiladi. Asos kuchli bo'lganligi uchun eritmada gidroksil anionlari qoladi va eritma muhiti ishqoriy bo'ladi. pH 7 dan katta bo'ladi. Misol tariqasida natriy atsitat keltiradigan bo'lsak, natriy kuchli kation, atsitat kuchsiz anion. Shuning uchun atsitat anioni suvdan o'ziga vodorod kationini biriktirib olib, atsitat kislotani hosil qiladi. Suvning vodorod kationi atsitat anioniga o'tgandan keyin gidroksil anionlari eritmada qolib ketadi. Natijada eritma muhiti ishqoriy bo'ladi. Bu yerda ko'p negizli asoslar ham bosqichli gidrolizga uchraydi. Buni yuqorida ko'rdik biz. Bosqich-bosqich alyuminiy gidroksilsulfat, alyuminiy digidroksilsulfat va uchinchi bosqichda alyuminiy gidroksil. Bu yerda ham ikkinchi, uchinchi bosqichlar borish uchun eritma suyultirilgan bo'lishi kerak yoki qizdirilishi kerak. Kuchsiz asos va kuchsiz kislotadan hosil bo'lgan tuzlar. Bunday tuzlar to'liq gidrolizga uchraydi. Ham kation, ham anion hisobiga. Mana tuz
ammoniy ham kuchsiz, atsitat ham kuchsiz. Atsitat suvning vodorod kationini biriktirib sirka kislota hosil qiladi, ammoniy kationi suvning gidroksil anionini biriktirib ammoniy gidroksid hosil qiladi. Eritma muhiti neytral bo'ladi. Gidroliz jarayoni agar kation ham anion ham kuchsiz bo'lsa, bunday gidroliz to'liq gidroliz hisoblanadi. Shuning uchun bunday tuzlarning ko'pchiligi eritmada mavjud bo'la olmaydi. Birgalikdagi gidroliz. Xo'p, gidroliz jarayonini kuchaytirish uchun eritmadagi tuzning muhitiga teskari muhitdagi modda tuz yoki teskari muhitdagi modda biz solishimiz kerak. Natijada eritma gidrolizi kuchayadi. Mana bu yerda alyuminiy xlorid kislotali muhitdagi tuz, uning eritmasiga natriy karbonat solamiz. Ishqoriy muhitdagi tuzni. Natijada gidroliz jarayoni kuchayib, eritma muhiti yana neytral holatga keladi. Gidrolizlanish konstantasi. Gidroliz reaksiyasi qaytar bo'lganligi uchun bunga ma'lum vaqt o'tgandan keyin muvozanat sodir bo'ladi. Shuning uchun bu jarayonga biz massalar ta'sir qonunini tatbiq etsak bo'ladi. Gidroliz reaksiyasini umumiy hisobda shunday ko'radigan bo'lsak, mana konstantani topish uchun va dastlab dissotsiyalanish konstantasini topib olamiz. Hosil bo'layotgan ionlar suratga ta'sirlashayotgan moddalar maxrajga yoziladi. Bundan gidrolizlanish darajasiga o'tish uchun dissotsiyalanish konstantasini, demak, suvning konsentratsiyasiga ko'paytiramiz. Natijada quyidagi tenglama kelib chiqadi. Mana gidrolizlanish konstantasini topmayapmiz. Demak, sirka kislota bilan atsitat anioni vodorod kationi qisqarib ketish natijasida suratda gidroksil anioni vodorod kationi, pastda esa kislotani dissotsiyalanish konstantasi qoladi. Bu vodorod kationi va gidroksil anionini ko'paytmasini biz suvning ion ko'paytmasi desak bo'ladi. Suvning ion ko'paytmasiga almashtirsak, oxirgi qisqa tenglamamiz, formulamiz kelib chiqadi. Gidrolizlanish darajasi. Gidrolizlanish darajasi deb tuzning gidrolizlangan qismini eritilgan umumiy molekullarni konsentratsiyasiga bo'lamiz. Demak, gidrolizlangan konsentratsiyani eritilgan umumiy konsentratsiyaga bo'lsak, gidrolizlanish darajasi kelib chiqadi. Ishlatilishi: gidroliz jarayonidan farmatsevtikada foydalaniladi. Masalan, uchun yiringli yaralar davolashda qurg'oshin 2 nitrat ishlatiladi. Uning gidroliz natijasida qurg'oshin 2 gidroksil nitrat tuzi hosil bo'ladi. Bu tuz asosiy ta'sir etuvchi omil hisoblanadi, modda hisoblanadi. Mavzuga tegishli namunaviy masallar bu yerda keltirilgan. Bu masallar ayrimlarini yechilish usulini hozir ko'ramiz. Demak, birinchi masalani ko'radigan bo'lsak, masala sharti shundan iborat: 0.1 milliardli 400 gram alyuminiy sulfat eritmasidagi sulfat anionining miqdorini toping. Ishlanish usuliga e'tibor qiladigan bo'lsak, bu yerda dastlab biz eritma massasini, eritma zichligini, hajmini topamiz. 400 gram 1.25 gram taqsim litrga bo'lsa 320 ml, litrga etsa aylantirsak 0.32 litrni tashkil qiladi. Moler konsentratsiyani formulasidan kelib, moler konsentratsiyani hajm ko'paytirsak, eritmadagi tuzning miqdori kelib chiqadi. 0.1 ni 0.132 ga ko'paytirsak 0.132 mol. Bizga aytayaptiki, gidrolizlanish darajasi 5% deyapti. Tuzning umumiy miqdori 0.032 molni 100%, 5% qancha desak, demak, gidrolizlangan qismi tuzning 0.0016 mol kelib chiqadi. Gidroliz reaksiyasini yozamiz va bu miqdorni hosil bo'lgan sulfat ionlarining anionlarining miqdorini topib olamiz. Umumiy eritmadagi tuzning miqdoridan gidrolizlangan miqdorini ayirib tashlasak, mana bu yerda eritmada qolgan tuz kelib chiqadi. Qolgan tuz dissotsiyalanadi va sulfat anionlarini hosil qiladi. Bu yerda proporsiya orqali, demak, biz sulfat anionlarini topsak bo'ladi. Umumiy eritmadagi sulfat anionlarini topish uchun gidrolizlangandan hosil bo'lgan sulfat anionlari miqdoriga dissotsiyalanish natijasida hosil bo'lgan sulfat anionlari miqdorini qo'shamiz, eritmadagi umumiy sulfat anionlarining miqdori kelib chiqadi. Masala yechilishi mana shunday bo'ladi. Demak, namuna sifatida bitta masalani ishlanishini ko'rib chiqdik. Qolgan masalalar siz talabalarga uyga vazifa bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.